Müslümanlar koronavirus tarqatishda ayblanmoqda. Hammasi karantin arafasida poytaxt Dehlidagi musulmon jamoatining yig'inidan boshlandi. Bir qator virus tarqalish hollari ana shu yig'inga bog'langan. Rasmiylar yana minglab holatlar bo'lishi mumkinligidan qo'rqishmoqda. Bu esa musulmonlarga qarshi asossiz nafratlarni kuchaytirib yuborgan. Bir musulmon erkak o'z joniga qasd qilgan. Dilshod Muhammadda koronavirus aniqlanmagan edi. Shunday bo'lsa ham qishloqdoshlari unga yov qarash qilishgan. Odamlar bizni koronavirus tarqatyapti deyishyapti. U bunga chidolmadi. Yuragiga qattiq botgan. Shuni deb o'z joniga qasd qilgan. Afsus. Ba'zi joylarda musulmonlarga ishlashga ruxsat berishmayapti. Musulmonlardan qo'rqamiz. Kim biladi, qayerdan nima olib kelib sotishyapti. Bizdan koronavirus tarqalayotgani yo'q. Tabliğ yig'ini deb shunday bo'ldi. Odamlarimizdan xavf yo'q. Ba'zi TV yangiliklarining ohangi buluvchi edi. It's a critical situation. The Prime Minister and National Security. Vaziyat jiddiy. Bosh vazir televizion murojaat qilish kerak. Televizordagi bu shovozlarni yo'qoting. Biz 200 million aholini musulmon bo'lgani uchun yakkalab qo'ya olmaymiz. Koronavirusdan keyingi Hindiston haqida o'ylashimiz, yelkama yelka turishimiz zarur. Cooperative where we will be standing shoulder to shoulder. Soxta xabar tarqatganlar jazodan ogohlantirilgan. Hindiston karantin arafasida to'qnashuvlarga sahna bo'lgan edi. Musulmonlarga qarshi deb ko'rilgan yangi fuqarolik qonuni Dehlida tartibsizliklarga sabab bo'lgan.